Assalomu alaykum rahmatulloh, aka ukalar, yaxshimisizlar? Hammaga xayrli kech, ishlar bilan charchamayapsizlarmi? Xo'p, 12si bu aka ukalarimizga yangiligimiz bo'lib qoluvdi. Ilinishda davom etyapmiz. Xo'p, 12 oltinchi paytsa и Black Piano qilib seppilgan varianti. Diskga e'tibor berasizlar. Diska datchiklari bilan turibdi. Jem original diska, to'rtta lassa balonlarda. Bu balonni bilgan biladi. Balon 50% holatda, zo'r holatda turibdi. Xo'p, balonni bir donasi 55, 58, 60 dollar sotyapmiz. 240 dollar bo'ladi. И diskamiz 250, 260 sotyapmiz. Bo'lsa bo'lsin, obunachilarimizga bo'lsin. To'rtta diska, to'rtta balonni atiga 260 dollar qilib beramiz. Ulgurib qoladigan joyi, dastlabki xizmatlarni yo'lga qo'yib berdik. Pastda nomer qoldiramiz. Xodimlarimizga borib ishlarni bitirib olasizlar. Xo'p, Damas aka ukalarimizga to'rtta 15 размер diska cho'ktirib tayyor qilib berilgan. To'rtta Continental balonlarda. Bunaqasi kamdan kam uchraydi. O'zi Continentallar yo'qolib ketdi. Nexia 3lar to'xtaganiga 3 yil bo'ldi. 85 55 balon turibdi. Diskani o'zini ham 450 500 ming sotyapmiz. Obunachilarimizga to'rtta diska, to'rtta balonni atiga 600 ming so'm qilib beramiz. Qolaversa, Cobalt diskamizni bu bittasini olib ketamiz deyishuvdi akamiz. Kelishmadi, o'shuning uchun zakarat olmaymiz deb berganmiz. Kesalaring turibdi. Kelishtirib beramiz. Akkumulyatorlarimizdan Damas mashinasini tortib, Trailblazer, Cobalt, Nexia 3 hamma mashinalarga olib keltirib berganman. Xitoy davlat ishlab chiqarilgan. Garantiyalari 1 yil. Xudo xohlasa, xijolat qilmaydi, yillari ham yangi. Qolaversa, bu yerda narsalarimizni rasmga olib tashlaysizlar. Yoqqanini arzon narxlarda sifatli qilib ishlatib beramiz. Manzilimiz o'sha eslatib eslatib boraveramiz. Marg'ilon shahar, Aka parkni oldida. Aloqaga chiqaverasizlar. Kia aka ukalarimizga ham Kia и BYD Champiro заводской larimizdan ham bor. Yangi diskalarimiz ham bor. Xohlagan diskalaringni xohlagan usullaringda halol narsa savdoga ham qilib beramiz. Manzilimiz Marg'ilon shahar, Aka parkni oldida. Balonjonga murojaat qilib olasizlar. Bari yangi balonlarimiz ham bor. Xohlagan firmalaringdan qilib beramiz. Bir 58 60 xil firma bo'lib ketdi. Balonlarni nomiga o'zimiz ham adashib qolyapmiz. Xohlagan firmalaringdan qilib beramiz. Bu yoqda рабочий larimiz 21 размер dan 15 размер gacha zo'r zo'r состояние da balonlarimiz bor. Mana bu 16 размер. To'g'risi bir xilda 16. 12 заводской lar. Archa balonlarimiz ham bor. Aloqa chiqarasizlar. Aksiyalarimizdan foydalanib qo'yinglar. Числа mizga 8 fevral kuni olinyapmiz.